akamni o'rtog'i aytadi akangni yonida o'tirgandim obid aka leksionni zalda leksiya zalida o'tiribmiz yonimda o'tirandi deydilar keyin shundaq turib chiqib ketdi deydi akang ustoz gapirib turibdi deydilar anaqa ma'ruza o'tayotgan odam gapirib turibdi ustoz oldidan shundoq o'tib ketdi deydi man bu toma ketib qoldim deb o'yladim deydil akam shunchalik menga mehnat qilgandilarki endi bilasizmi uxlamasdikda hali u vaqtda gapirib berarman ketdilar deydi de, onajonimga telefon qilganlarda man butun umrimni shunga bag'ishlaganman onajonim hattoki qo'shnimiz o'qishga ok kirsalar yig'lab yubodilarda endi mani tasavvur qilaverasizda uyimiz jahongirjon aytadi so'raymanda nima qildi onam o'sha paytda ukam jahongirjon aytadi zinadan tushib kelayotgan edim deydi bitta balkonimiz borda balkondan zinadan tushib kelayotgan edim man bu yoqdan chiqib qoldimda onamga telefon qilgan ekanlar deydi bir birimizni quchoqlab ikki soat yig'ladik deydilar man shu uchun butun umrimni bag'ishlaganman bilasizmi kimyo faniga qiziqishimga ham sabab shu edi o'zi aslida beshinchi sinfda o'tirar ekanman akam sakkizinchi sinfda o'qirdilar akam kelib qoldilar olimpiadadan yutib bizni diyorda bizni mahallada qishlog'imizda ilm fanni yaxshi o'qiydigan birorta akalarini opalarini ukalarini bilmayman yo'q edi o'sha payt bitta kuchli ustozimiz bo'lardi hamma shu odamga qarab intilardi biz ham o'sha odamga qarab intilganmiz ustozimiz ismlari zoira shonqulov xalq mu'rifi alochisi shuhrat medali sohibi ko'p yutuqlarga erishgan boshqa viloyatlardan ularni odamlar qidirib kelardi akajon ularni ta'lim olardi akam olimpiadaga ketdilar kutib turibmiz endi uyda svet yo'q chiroq' o'chib qolgan qorong'ida o'tiribmiz hamma kutib turibdi butun qarindoshlardan nima bo'lar ekan akam keldilar birinchi o'rinni olib kelgan olimpiadada onajonim shundaq quchoqlab yig'laganlarda man beshinchi sinf bolaman o'zimga o'zim aytganman nahot man shu ishni qilolmayman jonim fido man shu ishni qilaman ota onam mani deb mana shu quvonch ko'zlarini to'kadi inshaalloh osmondagi bolalar